Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Qimmatbaho topilmalar har xil bo'ladi. Ayrimlari sandiqda ko'milgan, ayrimlari topib olingan eski qutida yoki kodi esdan chiqqan seyf bo'lishi ham mumkin. Bugungi videoyimiz qahramonlari topib olgan narsa noodatiy xazina desak ham bo'laveradi. Garri hamda Anjela ismli er-xotin Angliyadagi Lancashire grafligida yashashardi. Ularga dollarlik omad kulib boqqanda, voqea shunday bo'lganda. Ish kunlaridan charchab dam olish kunida sohilda sayr qilmoqchi bo'lishganda. Do'stlar, eslatamiz, minoksidil soch va soqollaringiz albatta chiqaradi. Bu 100% kafolat. Agarda bir oy ichida o'zining natijasini ko'rsatmasa, pulingizni albatta qaytarib berishadi. Mana bu nomerlarga qo'ng'iroq qilsangiz, Sankt-Peterburg va Moskvada metroni oldigacha 1 soat ichida yetkazib berishadi. Toshkentda ham xuddi shunday, O'zbekiston nomerini ham shu yerda qoldiraman. Bemalol telefon qilib zakaz qilishlaringiz mumkin. Ular uyidan 2 kilometr narida sohil bor edi. Cho'milish mavsumi hali boshlanmaganda. Shuning uchun ham shunchaki qumli sohilda sayr qilishardi. Irlandiya dengizini sokin to'lqinlarini maroq bilan kuzatishardi. Ular sayrdan olayotgan xordig'iga g'alati o'tkir yoqimsiz hid xalal berdi. Bu hid aynigan baliq isiga o'xshardi. Garri ham ayoli ham sasiyotgan narsani nima ekanini ko'rishmadi. Ular xordig'ini buzgan narsani qidirayotib, Garrini bir toshga ko'zi tushadi. Garrini g'alati bir xursandchilik qoplab olganda, yaqin kelganlarida taxmin qilgan narsasi isbotini topganda. O'tkir hidli narsa aynan o'sha edi. Keyinchalik ma'lum bo'ldiki, bu toshga o'xshagan narsa aslida tosh emasligi ma'lum bo'ldi. Ular oldidagi narsa tosh emas, balki kit oshqozonidan chiqib ketgan parfyumerlar tomonidan narxi oltinga teng bo'lgan ambar edi. Ambar kashalotlar hazm qilish organlarida ajraladi hamda ular qayt qilganlarida tashqariga chiqib ketadi. Kimyoviy jihatdan osuvdan yengil, shuning uchun osuv yuzasiga chiqib qolganda, ambarlarni gohida to'lqinlar orasida, gohida qirg'oq joylarda uchratish mumkin. Nimaga parfyumerlar uni oltinga tenglatadi dersiz? Ambar o'z tarkibi tufayli hidni o'zida uzoq ushlab tura oladi. Bu parfyumerlik sohasida juda ham kerakli narsa hisoblanadi. Avvaliga g'alati hidni tozalov hamda quritish orqali yo'q qilinadi. Keyin esa undan xushbo'y hid tarala boshlaydi. Kit ovlashni taqiqlashganlaridan beri ambarni narxi yanada qimmatlashib ketdi. Ambar narxi oz vaqt ichida bir necha marta ortib ketgandi. Shuning uchun ham Garri hamda Anjeli o'z oilasi uchun juda ham omadli keldi deb hisoblashmoqda. Shamsimon topilma 1,5 kilogram atrofida edi. Narxini 50 ming funt sterlingga baholashganda, bu 71 ming dollar degani edi. Bu qimmatli omadli sayr Garri oilasi uchun katta pul mukofoti berganda. Bizni davrimizda xazina mana shunday bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun ham dengizda dam olganingizda qirg'oqdagi narsalarga ham e'tiborsiz bo'lmang, yoki hid bilish organlaringizga ham quloq solib turing. Ehtimol siz ham shamsimon narsani topib olishingiz mumkin. Bu narsa juda ham qimmat bo'lishi mumkin. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, sof tadorov jamoasi. Men sizlarga reklamamizni YouTube'dan ko'rib, semirtiradigan tamyuvar dorisi olib iste'mol qildim. Mana o'z foydasini ko'rdim. Mana hozirgi holatim. Mana hozirgi holatim. Kanalga iste'mol qilmasdan hozirgi holatim. Hello. Hello, Rama. Hi.